Kimga ishonishni ham bilmaysan. Bir o'zbek medik bloger aytayapti, bolachalarni, o'g'il bolachalarni umuman tozalamaslik kerak deydi. Lekin kecha men farzandimni pediatrga olib borsam, o'g'limni 2 yoshli, обязательно doim tozalab yurgin deb, mana Yevropa sharoitida ham shu gapni eshitdim. O'zimni xo'jayinim ham xirurg, o'zimni xo'jayinim ham doim undan oldingi katta o'g'limda ham shunaqa deb kelganlar. Yana bir medikmi o qiz bilmadim, burunni umuman kukushka qildi, yudurmaslik kerak deb gapirib chiqdi. Xo'p, Germaniyada rostdan ham burunni kukushkada umuman yumaydi. Shuni hisobiga o'zim ham gaymaritim bor, 7 yoshli qizimni ham gaymariti bor, doim qiynalamiz. Hattoki shu yozda O'zbekistonga majbur borib keldik yudirish uchun. Sababi uy sharoitida men delfinlar bilan rosa burunni yudim qizimni. Chindan ham chiqdi, lekin to'planib oxir bu yoq bloklanganligi uchun yiring tepaga o'tgan bo'lgani uchun biz majbur bo'ldik O'zbekistonga borib yaxshi vrachlarda davolanib o'sha burnini yiringini hattoki tekshirtirib oldirishimizga to'g'ri keldi. Sababi uy sharoitida yurganimda chiqib ketmagan, butunlay o'sha yiring chiqib ketmagan. Hayronman, hamma har xil gapiradi, lekin hammani o'zini boshidan o'tkazganini o'zi biladi. Kimga ishonishingni bilmaysan.